Upside down challenge. Siz mani makiyaj qilasiz. Ha, bu yoqdami? Xo'p. Mana to'xta, qo'limga birinchi o'zingga tutqizib ol. Birinchi pudra surasiz. Pudra. Mana, mana, mana. Qo'lingizga tutqizdim. Xo'p. Pudra yuzga suriladi. Butun yuzimga. Chip chiroyli qilib qo'yaman, o'zim красотка qilib qo'yaman. O'zi qanaqaman? Yo'q, chip chiroyligini. Man просто ani мастер класс olganman-da, anaqa bo'yicha, makiyaj bo'yicha. Qora ro'molim oppoq qildingizmi? Xo'p, keyin тушь, тушь qilish kerak. Тушь, ha. Тушь ni zo'r qilib surib qo'yaman. Ochib ber faqat, ochib bermasang, o'zim ko'rayotganman bu. Подпишись и поставь лайк. O'zimiz qani? Asrab. Yo'q, tegmayman qo'limga. O'zim qilib qo'yaman. Ha, o'zing yeb tur faqat. Ha, ana, to'xta, bitta ko'z bo'ldimi bu? Ha, to'xta. Buni burab qo'yish kerak. Bu yog'ini burab qo'yish kerak. Voy dod, voy Xudo. Bo'ldi. Ana, hamma masterman. Faqat bo'ldi emas. Ha, mana. Ha. Bo'ldi tishlarim bilan. Ana, devor bo'yaganda o'zim bo'yolmay ko'r. Hop, ana, o'zim красотка qilib qo'ydim. Sen buni taqib ko'rgin, u yer bilan osmon, tepaga qarasa, past ko'ryapman. Hop, qattaliginglarni bilinglar, like, Подписка. Baho beringlar, qanaqa zo'r qilib qo'ydim.